Mamlakatimizda xotin-qizlarning huquq va manfaatlarini ta'minlash, ular uchun munosib mehnat va turmush sharoitini yaratib berish masalasi davlat siyosati darajasiga ko'tarildi. Shu bois Surxondaryo viloyatida ishga tushgan milliy hunarmandchilik markazida 1000 nafar xotin-qizlar uchun ish o'rinlari yaratilgan va markazda hunarmandchilikning sir-asrorlari ham chuqur o'rgatib kelinmoqda. Muxbirimiz Behzod Qodirov reportaji shu haqda. Surxondaryo viloyatining Angor tumanida ish boshlagan milliy hunarmandchilik markazida milliy liboslar, gilam to'qish, tayyorlash, tikuvchilik hamda haykaltaroshlik mahsulotlarini ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hunarmand tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida do'konlar 2 yil muddatga hech qanday ijara to'lovsiz berildi. Hozirga qadar 50 turdan ziyod sifatli milliy liboslar va hunarmandchilik mahsulotlari ishlab chiqarilishi orqali yiliga 2 million dollarlik eksportni amalga oshirish imkoniyatlari yaratildi. Mazkur markazda ish boshlaganiga hali 15 kun bo'lgan Sarvinoz Normurodova kuniga 2-3 metr gilam to'qimoqda. Bu yerga qiziqib kelganman, buni to'qilishiga qiziqib kelganman, ranglariga qiziqib kelganman. 10-15 kun bo'ldi. Boshida sal qiynalganman, 20 santimetr, 10 santimetr to'qiganman, hozirda 2-3 metr to'qiyman. Bu nomi alabuz deyiladi. Keyin bazı bir joylarda bu janda ham deyiladi. Bu 10, 12, 13 xil iplardan qilinadi. Paxta iplardan qilinadi, tabiiy iplardan qilinadi. Hozirda bu mahsulotimiz xaridorgar bo'lib chet elliklarga juda katta qiziqish uyg'otmoqda. Qolaversa 10 nafar xotin-qizlar ustoz shogird an'anasiga asosan o'nlab o'quvchilarga gilam to'qish, o'ymakorlikning sir-asrorlarini o'rgatib kelmoqda. Ushbu hunarmandchilik markazida 10 nafar hunarmandlarimiz faoliyat yuritib kelmoqda. Bu hunarmandlarimizga qulay sharoitlar yaratish maqsadida 14 ta do'konda hech qanday ijara to'lovlarsiz berganmiz. Do'konlarda 10 nafar hunarmand qizlarimiz ustoz shogird an'analari asosida faoliyat yuritib, har bittasining yonida kamida 10 tadan 15 tadan o'quvchilar o'qib, hunar o'rganib kelmoqda. Hunarmand ayollarimiz tomonidan tayyorlanayotgan mahsulotlar tez orada chet davlatlarning bozor rastalaridan ham o'rin olsa ajab emas. Bekzod Qodirov, Qomat Nematullayev, Zamon axborot tahlili dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.